Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Mana bugungi davlat tilida yuritish fanini kirish qismimiz birinchi mavzumiz. O'zbek tili davlat tili sifatida davlat tilida yuritish fanining maqsad vazifalari mana shu fanga kirish mavzusi hisoblanadi. Insonning ma'naviy kamolotga erishuvida albatta tilning o'rni juda ham beqiyos. Shu o'rinda biz o'zbek tili tarixi, taraqqiyot bosqichlari haqida so'zlashadigan bo'lsak, hurmatli talabalar, bu juda ham bir o'ziga yarasha katta davrni o'z ichiga olgan hisoblanadi. Ya'ni nafaqat o'zbek tili, o'zbek yozuvi, bu o'rinda o'sha dunyo tarixidagi dastlabki yozuvdan boshlashimizga to'g'ri keladi. Ya'ni dunyo tarixidagi dastlabki yozuvlar bu piktografik yozuvlar hisoblanadi. Piktografik yozuvlar hammamizga ma'lumki, bu asosan rasmlardan iborat yozuvlar va biz biladigan hozirgi kunda so'z yozuvi deb yoki harflar bilan ifodalanadigan yozuvlar taraqqiyoti ham miloddan avvalgi 4-2 ming yilliklarda bu Shummer mixati, Misr irogliflari, Xitoy irogliflari deb nomlangan bizga juda ham o'sha belgilar bilan tanish bo'lgan yozuvlar hisoblanadi. Bu yozuvlar o'sha tarixdagi so'z yozuvlarining vujudga kelishiga sababchi bo'lishgan. Sababi bu yozuvlar tarixda logografik yozuvlar ham deb nomlanadi. Dunyo tarixidagi dastlabki alifbo bu miloddan avvalgi 2-ming yillikda, ya'ni 12 asrda finikiyaliklar yaratishgan. Bu 22 undosh tovushdan iborat alifboli yozuv. Bu yozuvda o'sha eng tarixiy manbalar 9-10 asrlarga borib taqaladi. O'z-o'zidan endi bizning yurtimizdagi yozuvlar, ilk yozuvlar haqida ham to'xtalishimiz kerak bo'ladi. Aynan o'sha bizning yurtimizdagi ilk yozuv manbalari bu Oromiy yozuv manbalariga borib taqaladi. Oromiy yozuv manbalari esa aynan o'sha Finika yozuvi asosida shakllangan. Ya'ni Oromiy yozuvini Markaziy Osiyo xalqlari o'sha Finika yozuvidan 22 undosh tovushdan iborat alifboni to'g'ridan-to'g'ri olishgan va Oromiy yozuv shu asosda shakllangan. Endi bizda ota-bobolarimiz bevosita foydalangan birinchi yozuv Oromiy yozuvi bo'ladigan bo'lsa, aynan mana shu Oromiy yozuv asosida ishlab chiqilgan Sug'd yozuvi o'zbek xalqi foydalangan eng tarixiy yozuvlardan biri hisoblanadi. Bu yozuvga oid eng birinchi manbalar miloddan avvalgi 4-asrga oid. Va o'sha Sug'd yozuvi asosida Xorazm yozuvi, Baxtriya yozuvi, Tohar yozuvi, Kushon shakllı yozuvlarni kelib chiqqanligini ko'rishimiz mumkin. Bu yozuvlar yurtimizda hammamizga ma'lum milodiy 8-asrgacha, ya'ni arablar bosqini davrigacha bizda mana shu yozuvlar birinchi yozuv sifatida foydalanilgan. O'zbek tili taraqqiyoti, o'zbek yozuvi taraqqiyotida alohida aytib o'tish joiz. Endi o'zbek tili taraqqiyotiga nazar tashlaydigan bo'lsak, bu o'rinda biz albatta o'zbek xalqi qachon paydo bo'lganligini bilishimiz kerak bo'ladi, hurmatli talabalar. O'zbek xalqini bizda tarixchilarimiz o'zbek xalqi shakllanishi, o'zbek tilining xalq tili sifatida, davlat tili sifatida vujudga kelishini dastlab o'sha o'zbek xalqiga bog'lanishadi. 9-12 asrda o'zbek xalqi xalq sifatida shakllandi. Ya'ni Movarounnahr, Amdaryo va Sardaryo oralig'ida yashovchi turkiy xalqlardan etnik bir o'zbek degan millat shakllandi. Va 9-asrda siz bilan men so'zlashadigan xalq, ya'ni so'zlashuvchi til o'zbek tili xalq tili sifatida vujudga kelganligini ko'rishimiz mumkin. Endi bizning tilimiz davlat tili sifatida vujudga kelishi ham bor. Endi davlat tili o'zbek tili xalq tili sifatida vujudga keldi. Qachon endi davlat hujjatlari o'zbek tilida yozila boshlandi degan savol tug'iladi. 11-asrda Qoraxonlar davlatida o'sha o'zbek tilining davlat tili sifatida ish hujjatlarida yuritilganligi va aynan mana shu davrda bizning tilimizning nazariyasini Mahmud Qoshqariyni Devon-i Lug'at Turk asarida ko'rishimiz mumkin. Turkiy tillar devoni deb nomlangan, Devon-i Lug'at Turk deb nomlangan asar o'sha bizning tilimizda o'zbek tilini nazariyasiga bag'ishlanadi va 11-asrda bizning tilimiz va birmuncha o'sha davrda arab yozuvi asosida yozuvlar amalga oshirilgan, 8-asrda arablar kirib kelgan bo'lsa, shu davrda 11-asrda ham arab yozuvi asosida shakllangan eski o'zbek yozuvidan foydalanilgan, lekin til o'sha o'zbek tilida ish hujjatlari, davlat hujjatlari yozilganligini ko'rishimiz mumkin. Albatta, 11-asrda o'zbek tilining davlat tili sifatida vujudga kelishi endi mana shu davrda arab yozuvi asosida shakllangan eski o'zbek yozuvi va juda ham ko'p davr, deyarli 19-asr, 20-asrgacha foydalanilgan o'sha eski o'zbek yozuvini ko'rishimiz mumkin. Endi o'zbek tilining davlat tili sifatida vujudga kelishi, davlat tili to'g'risidagi qonunning qabul qilinishi haqida so'zlashadigan bo'lsak, mustaqil O'zbekiston dastlabki harakatlarini til mustaqilligi bilan boshlagan, bu hammamizga ma'lum. 1989-yil 21-oktyabrda o'zbek tiliga davlat tili maqomi berish to'g'risidagi 30 moddadan iborat davlat tili to'g'risidagi qonun qabul qilingan. Bu qonun o'sha o'zbek tiliga davlat tilini maqomini berish bilan izohlanadi.
Albatta savol tug'iladi. 11-asrda davlat hujjatlari yozildi, lekin shuncha paytda davlat tili maqomi berilishi juda ham kech deb. 20-asrda o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilgan. Bu 1924-yilda O'zbekiston Sovet Sotsialist Respublikasining konstitutsiyasi bilan izohlanadi. Ya'ni O'zbekiston o'sha paytda Chor Rossiyasi mustamlakasi edi. 24-yildagi konstitutsiyada o'zbek va rus tillari davlat tili deb e'lon qilingan. Bu o'sha ikkita tilni e'lon qilinishi odatda o'sha 30-yillarda o'zbek tilida hujjat yuritganlar o'sha o'z haq-huquqlarini to'liq talab qila olmasligi yoki millatchilik kayfiyatidagi ayblovlar bilan ayblanishlarini ko'rishimiz mumkin. 20-asr o'zbek xalqi, o'zbek tili taraqqiyotida bir katta bir o'rin tutadi. Negaki o'sha 1929-yilda mustamlaka Chor Rossiyasi tomonidan O'zbekiston hududida lotin yozuvining tatbiq etilganligi va qisqa muddat 11 yil ichida yana yozuvda almashtirilganligi. 1940-yilga kelib esa kiril yozuviga asoslangan yozuv bizda joriy qilinganligi. O'sha davrda, deylik 20-asrda birinchi yarmidagi o'zbek xalqini qoloqlashtirishga qaratilgan bir harakat sifatida ko'rsak bo'ladi. Va o'sha 89-yildagi o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilishi va o'sha davlat tilining nufuzida qonunning ustuvorligi va shu qonunlar asosida davlat tilini mavqeyi belgilab qo'yilganligi va 1993-yil 2-sentyabrda Vazirlar Mahkamasining qarori bilan yangi o'zbek alifbosini joriy qilish to'g'risida qaror e'lon qilinadi. Bu qarorga muvofiq o'sha 2 yil mobaynida biz hozirgi kunda biladigan o'sha lotin alifbosiga asoslangan yangi o'zbek alifbosi joriy qilindi. Bu yozuvni joriy qilinishi 1995-yil 22-dekabrdagi yangi davlat tili to'g'risidagi qonunning vujudga kelishiga, 89-yildagi qonunimiz 30 moddadan iborat bo'lgan bo'lsa, endi 95-yildan boshlab bu qonun takomillashtirilgan holatda 24 moddadan iborat yangi o'zbek alifbosiga asoslangan o'zbek yozuvini joriy qilishni belgilab beruvchi va davlat tilining o'sha amaldagi tartib qoidalarini, imlo qoidalarini tasdiqlanishi bilan 95-yil 24-avgustda o'sha 82 ta banddan iborat imlo qoidalarining tasdiqlanishi va hozirgi kungacha mana shu yozuv bo'yicha davlat tilini rivojlantirish bo'yicha bir qancha ishlar amalga oshirilayotganligini ko'rishimiz mumkin. Davlat tili to'g'risidagi qonun haqida so'zlashganimizda bizda hozirgi kunda ham mana 2022-yil shu vaqtda ham bizda ayrim boshqarma deymizmi, davlat siyosat, davlat boshqaruv ishlarida ham o'sha ikki lotin va kiril alifbosiga asoslangan yozuvda foydalanish holatlarini ko'rib turibmiz. Va o'sha 95-yildagi 24 ta moddadan iborat qonunning 10-chi moddasida ham shunday ko'rsatilgan, barcha ish hujjatlari o'zbek tilida, ya'ni yangi o'zbek alifbosiga asoslangan o'zbek yozuvida amal qilinishi belgilangan. Lekin mana shu 95-yildagi 10-modda 2005-yildan kuchga kirilishi qonunda belgilab qo'yilgan. Ya'ni yangi yozuv birdan o'tish muammolari, o'sha yozuvni o'rgatish muammolari hisobga olingan. Bu 10 yillik muddat qisqaligi va hozirgi kungacha ham o'sha lotin yozuviga to'liq 100% holatda o'tilmaganligi, o'sha 2019-yil o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganligining 30 yilligi munosabati bilan prezidentimiz o'sha o'zbek tili bayrami kunini nishonlash va davlat tilini rivojlantirish konsepsiyasini tasdiqlash, Vazirlar Mahkamasining huzurida davlat tilini rivojlantirish departamentini tuzilishini tashkil etish va 2021-yil 10-fevraldagi so'nggi qarorlari, 2023-yil 1-yanvardan boshlab esa to'liq o'sha yangi o'zbek alifbosiga, lotin yozuviga o'tish to'liq amalga oshirilishi belgilanganligi, bu davlat tili siyosati bo'yicha amalga oshirilayotgan hozirgi kundagi tizimli islohotlardan deb bilsak bo'ladi. Davlat tilida yuritish fanining maqsad vazifalari haqida gaplashadigan bo'lsak, albatta bu fanni birinchi asosiy oldiga qo'ygan maqsadi o'zbek tilida yangi o'zbek alifbosida to'g'ri hujjatlarni yaratish, hujjatchilik nazariyasi haqidan bilimlarga ega bo'lish, o'zbek tilining imlo qoidalari va o'zbek tilidagi terminlar haqida ma'lumotlarga ega bo'lish, to'g'ri hujjat yaratish. Qo'yadigan vazifalar esa oliy ta'limni bitirgan talabani o'sha ish faoliyatida, maktab faoliyatidagi ish jarayonlarida ham o'sha davlat tilida yuritish fanida duch keladigan tashkiliy hujjatlar, farmoyish hujjatlari, ma'lumot axborot hujjatlari kabi hujjatlarni o'sha to'liq yurita olish va mana shu hujjatlarni o'zbek tilida to'g'ri tuza olishni belgilab beradi. Albatta davlat tilida yuritish kursida o'sha universitetni tamomlayotgan bo'lajak oliy ma'lumotli pedagoglarga
Bu kursda asosiy maqsad termin va terminologiya, so'z va terminning farqlari, hujjatchilik nazariyasi, o'sha yuqorida aytilgan o'sha farmoyish hujjatlari yoki tashkiliy hujjatlar, ma'lumot axborot hujjatlaridan tortib o'sha xalqaro shartnomalar, notalar, verbal notalar, xalqaro hujjatchilik nazariyalar haqida ham ma'lumotlar berish va mana shu egallagan bilimlarni oliy ta'limni tamomlagandan keyingi jarayonda ish faoliyatida o'sha to'g'ri yurgizishni o'z oldiga maqsad vazifa sifatida belgilab qo'yilgan. Demak, bugungi davlat tilida yuritish fani bo'yicha birinchi mavzumiz fanning maqsad vazifalari bo'yicha biz bilishimiz kerak bo'lgan va talabalarga yetkazib bilishimiz kerak bo'lgan ma'lumotlar mana shulardan iborat. E'tiboringiz uchun rahmat.